balki meni hozir toshlab lavozda tashlashsizlar, lekin men umuman jiddiy emasman. Hammani qiziqtiradigan savol, birinchi turmushim o'xshamagan, shuning uchun ajrashganmiz, o'g'lim bor bir nafar. O'ylamagan yigit bilan hayotingizni bog'lagan bo'larmidingiz? Qadam seriali hayotingizdagi o'zgarishlarga sabab bo'ldimi? Qadam seriali o'zgarishlarga sabab bo'ldi, yolg'on gapirmayman. Nega serialda o'g'lingizni sizlaysiz? Gul kimdan edi? Gul, menimcha, labizni nega cho'chaytirib olasiz kinoda?